Ikkita xotinim bor deb kerilayotgan yigitlar, ikkinchi xotinni orzu qilayotgan erkaklar. Mana O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev misolida ikkita xotinni balosi bolalarga qanday balo olib kelishini ko'rdilar. Men dunyoda 38 ga kirib, yer talashib bir-birini pichoqlaganlarni ko'rganman. Er talashib bir-birini pichoqlaganlarni ko'rganman. Suv talashib bir-biriga jarohat yetkazganlarni ko'rganman. Mol dunyo talashganlarni ko'rganman, meros talashganlarni ko'rganman. Mana bugun ota talashgan bolalarni ham ko'rdim. Endi dunyoda hamma baloni ko'rdim desam bo'ladi. Shuning uchun hali ikkinchi xotinni orzu qilayotganlar kelajakda ham o'ylab qo'yish kerak. Bolalarga qiyin qilib qo'ymaylik, ikkita xotin olamiz deb. Aziz erkaklar, o'ylaylik. O'zbekistonimizda ahil oilalar ko'paysin. Soxta piyarlar kamaysa, O'zbekistonni gullab yashnasin. Assalomu alaykum, O'zbekiston.